Assalomu alaykum. Bugungi kun shukronalik, shodiyonalik kunlarini qarshi olgan Samarqand viloyati Urgut tumani Etakbeshkaba mahallasi istiqomat qiluvchi Ro'ziqulova Dilnozaxon opajonimiz bilan bog'landikmi? Ha, men. Opajonim sog'misiz, omonmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, bemalol. Kun davomida siz uchun a'lo kayfiyat, yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishligini tilakdoshimiz. Siz uchun mana shunday go'zal kunlarda yaqinlaringiz hurmat qilib, juda ham yaxshi ko'rgan insonlaringiz ajoyib bo'lgan tabrik dilnomalarini yo'llab qolganlar. Birozgina shu sababdan vaqtingizni olamiz. Avvalroq so'raymiz. Avvalambor Allohimga suyukli banda Habibimizga chin ummat bizlarga esa ne'mati bo'lgan qarshi olgan go'zal yoshingiz 23 yoshingiz muborak bo'lsin deymiz. O'ylagan har bir niyatlaringiz, orzu umidlaringiz ro'yobini ko'rib yashang ilohim. Allohim inom etgan har bir kuningiz xayru barokatlarga, go'zal bo'lgan sog'lom amallarga boy bo'lishligini tilakdoshimiz. Bugungidek go'zal kuningiz, unutilmas oningiz, tavallud ayyomingiz, qarshi olgan go'zal yoshingiz muborak bo'lsin. Dilnozaxon opajonim, taxmin qilib ko'ra olasizmi, ushbu kun siz kutgan va kutmagan, qalbga yaqin bo'lgan mehribon insonlaringiz go'zal bo'lgan tabrik xatlarini yo'llaganlar. Aynan qay bir yaqiningiz bo'lishligi mumkin? Bilmasam. Bir taxmin qilib ko'ring. Mening jannat iforligim, mehribonim, oy yuzligim, shirin so'zligim deb ta'riflar keltirilgan ekan. Kim ekan bilmasam. Onajoningiz ekanlar. Onajonim ekan? Ya'ni qaynona onajoningiz ekanlar. Nargizaxon opajonimiz nomidan kelgan. Ularga hamrohlik qilgan yaqinlaringiz ham borlar. Sizni sizdanda ko'proq yaxshi ko'rguvchi turmush o'rtog'ingiz Ahmadjon aka va yaqinlaringiz bor ekanlar. Qaynotangiz Hasan aka, qaynonangiz, qaynopalaringiz Shohista opa, Shohsanam opa, qaynotangiz Behruzjon, jiyanlaringiz Shahrambek, Shehrozbek, Bilolbek, Marziyo, barcha yaqinlar nomidan jannatingiz, onajoningiz Nargiza opa yo'llagan ekanlar. Rahmat. Men kelinim emas, qizim deb bilaman. Mehribonim, suyukligim, doimo bir yumush buyursam, labbay oyijonim deb ko'zimga tushib boqmaydi. Juda ham mehribon deb ta'riflar keltirib o'tgan oyijoningizdan ham Allohim rozi bo'lsin. Ruxsat etsangiz, ulardan kelib tushgan bugungi kun eng go'zal bo'lgan tabriklarni siz uchun o'qib eshitiraman. Assalomu alaykum, mehribonim, shirin so'zligim, jonim qizim. Bugungidek go'zal kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Doimo poyqadamlik, har bosgan qadamingiz qutlug'. So'zingiz qilich kabi o'tkir bo'lsin deyman. Mehribonim, suyukligim, o'g'lim bilan birgalikda qo'sha qarab, go'zal kunlarda baxtli, saodatli bo'lib yashashligingizni tilakdoshiman. Yuzlaringizdagi tabassum, lablaringizdagi kulgu hech qachon arimasin deyman. Allohim mana shunday go'zal kunlarga yetkazgan ekan, doimo duodaman. O'ylagan har bir niyatlaringiz siz kutgandanda a'lo darajada bo'lishligiga tilakdoshiman. Ushbu yilda Allohim hech kim yetolmaydigan baxtni qaytarib ololmaydigan omadni tuhfa etsin deyman. Allohimdan so'ragandim, men uchun go'zal bo'lgan, shirin so'zli, mehribon kelinni ato etsin deya so'ragandim. Men so'raganimdan-da ziyodasini Allohim his qilib yetkazdi. Ishonasizmi, juda ham yaxshi ko'raman kelinimni. Mehribon, shirin so'zli, juda ham mehrli deya ta'riflar keltirib o'tgan ekanlar. Rahmat. Doimo oyijoningizni baxtiga sog' bo'ling, oilangizda tinchlik, xotirjamlik tark etmasin deyman. Bugungidek go'zal kuningizda ilohim to'qson bilan to'qnashib, yuz bilan yuzlashib yashaganingizda ham onajoningiz, qaynona onajoningiz siz uchun bolajonim, tabriklayman, bugungidek go'zal kuning muborak bo'lsin deya aytishlik baxti doimo nasib ro'z aylasin deymiz. Allohim mana shunday go'zal kunlarga yetkazgan ekan, Allohimga behisob shukrlar aytamiz.
keling oyijoningizdan kelib tushgan go'zal bo'lgan tabrik xatlar bor-u, ularga atalgan, siz uchun atalgan go'zal bo'lgan she'riy misralari ham bor. O'qib eshittiramiz. Xo'p. Kelinim bor jondan aziz, yuzi doim kulib turadi, hamma unga havasla boqar, uni shodlik yaxshi ko'radi. Kelinim bor so'zlari boli, hamma suhbatiga shoshib yuradi. Kelinim bor o'zi chiroyli, hamma uni yaxshi ko'radi. Kelinim bor orzulari ko'p, orzulariga albat yetadi. Kelinim bor shirin suholi, hamma uni yaxshi ko'radi. Kelinim o'qituvchilik kasbi bilan ishlaydi. Omad zafar yor bo'lsin. Doimo Alloh deya ikki qo'llarini ochib, Allohdan nimani so'rasa, u so'ragandan-da ziyodasini Allohim yetqasin. Yo Robbi, mana shunday farzandlarimni baxti jamolini ko'rib yashashlik men uchun nasib ro'z aylagan bo'lsin deya mehriboningiz, onajoningiz yo'llab qolgan ekanlar. Aytganingiz rahmat. Ularga ham aytar tilaklaringiz bo'lsa, albatta tinglab qolamiz. Ha, men uchun doim sog' bo'lsin. Doim yonimda bo'lsin. Men qarib yurgan vaqtlarimda ham men yonimda bo'lib tursin. Doim mana shunday qo'llab-quvvatlab tursin. Ilohim, baxt saodatingiz ko'rib yashashlik doimo nasib ro'z aylagan bo'lsin. Kun davomida sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin deymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Allohimga omonatsiz. Mayli, rahmat. Go'zal qo'llar, sokin suvlar hamrohlik qilsin deyman. Orzuli dunyoda orzular qilib, sarobi armoni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib. Yashang Dilnozaxon opajonim, bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Turmush o'rtog'ingizni sevgili yori, qaynotangizni erka qilsa, qaynona onajoningizni hozir aytib o'tganlaridek jannat iforligi bo'lgan qizi bo'lib yashashlik doimo nasib ro'z aylagan bo'lsin. Allohim nasib aylagan kunlarda go'zal shirindan shakar bo'lgan farzandlarni onasi bo'lib yashashligingizni tilakdoshiman. Sog', omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Allohimga omonatsiz yana bir bora. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. شب ما غرق گل و شادی شوره، از جشن ستاره آسمون یه پاچه نوره. امشب خونمون پر از تنین دل نوازه، تو کوچه پر از نوای دل نشین سازه. عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه، زندگیم با بودنت درست مثل بهشته. تو خونه سبد سبد گلهای سرخ و میخک، عزیزم دوست دارم. تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک. جشن تولد تموم خوبیاست، جشن تو شروع زیبای تموم شادیاست. جشن تو طلوع روز مقدس برام، وقت شکرگزاریه به سوی درگاه خداست. عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه، زندگیم با بودنت درست مثل بهشته. تو خونه سبد سبد گلهای سرخ و میخک، عزیزم دوست دارم. تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک.
چه شور و حالی و صفایی، راستی که گل سبد محفل مایی. امشب رو لبا گلهای خنده واسه توست، آرزوی ما بخت بلند در سال توست. عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه، زندگیم با بودنت درست مثل بهشته. تو خونه سبد گلهای سرخ و میخک، عزیزم دوست دارم تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک. جشن تولد تموم خوبی هست، جشن تو شروع زیبای تموم شادی هست، جشن تو طلوع یک روز مقدس برام، وقت شکرگزاریه به سوی درگاه خداست. عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه، زندگیم با بودنت درست مثل بهشته. تو خونه سبد گلهای سرخ و میخک، عزیزم دوست دارم تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت